Assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan bugun biz qarshingizda Humoyun va biz nechta TNT, 18 656 ta TNT portlatamiz. O'zim ham tasavvur qila olmayapman nimaga buncha TNT portlatayotganimni, lekin obunachilar uchun. Telefon qotadimi, otib yuboradimi, bilmayman, lekin прямо ketdik. Oba. Bo'ldi уже. Mana video qotdi. Ye? Yo'q, qaytib ketdi. Voy. Mister. Qotib qoldim. Oh, Mister, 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 Qotib qoldim. Mister, Mrs. Qotib qoldim. Ah. Oy, oy, oy. Nima bo'layotganini o'zim ham tushunmayapman. Qotib qoldim javob. Yehe. FS 08 ga tushib ketdi. Qarabam bo'lmayapti. Ancha tepada ekanman men. Oh, Do'stlar, do'stlar. Yaqin shunday ekan Minecraft. Oy, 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 oy. 18 mingta bunchalik portlaydi. Avval bizlar 8 mingta portlaganmiz, lekin undan bir xullas, bizning kanalimizda 63 ta bo'ldik. O'shaning uchun 18 mingta TNT qilishga qaror qildik. Boshlab bo'lgandan keyin video yo'q. Do'stlar, mana bir amallab tepa ko'tarilyapman, lekin hech qayerga qarab bo'lmayapti. Tepa ko'tarilish-ku mayli, pastga qarab bo'lmayapti. Mayli, tepa ko'taveraylik. Bir gap bo'ladi. TNTlar pastga tushib, tepaga chiqib, mana endi pastga qarashga harakat qilamiz. Pastga qarashga harakat qilamiz, pastga qarashga. Avto yo'qmi yo menga shunday tuyulyaptimi? Tepaga chiqib ketyapman. Yo-moyo. Do'stlar, men ozgina nima qilishini kutdim. To'xtashini, lekin bu haliyam to'xtash niyatida emas. Oho, qaray oldim, qaray oldim. Qaray oldim. Ye, otib yubormasa bo'ldi. Xudoga tavakkal. Otib yubormasa bo'ldi. Tepaga uchamiz, ketdik. Ana yerda qishloq ham ko'rindi. Ishlayapti tepaga uchish, yo'qmi yo'q. Pastga qarash kerak bo'ldi. Yig'dana. Minecraft qotib qoldi shunchaki. Yo'q, 18 mingta TNT. Yo'qman yo'q. TNTlarni ko'pligini. O'zi 6300 ta qilmoqchi edik, 63 ta o'rnatish kelgan, lekin biz 18 mingta portlatdik. Tasavvur qilyapsizlarmi? Ye? Tugadi? Tugadi. Ye, hali TNT portlagani yo'q. Ay, yo'q, mana yoqda. Yo'q. Yo'q. Yo'q, hali oqshom bo'pti-ku. Yo'q-ma yo'q. Oqshom bo'lib ketibdi. Manaqa yuring, bitta yuring. Hali bir TNTlar portlayapti. Nima dedim men? Men nima dedim? Mayli. Mana buni kattaligini. Ye, mana yoqda, yo'q, mana yoqda bor ekan hali. Yana qotib qoldi Minecraftim. Yo'q, ma yo'q. Ana. Do'stlar, kanalga. Obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Bu va komment yozinglar. Har bitta odamni fikrini o'qib like bosaman. Bitta savolim borimda. Savolim bor edi. Mana bu nima? Ha, suyaklar bo'lgan bu yerda. Eng omadli set mana shu. O'ynab ko'ringlar. TNTlar portlab yotgan bo'ladi deb. Yo'q. Yo'q, bu yerda suyaklar bor ekan. Qishlog'im rasvo chiqib ketdi. Mayli do'stlar, sog' salomat bo'linglar. Keyingi safar nechta TNT portlatishimizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Va TNTlar sonini ham ko'rib turibsizlar. Mana buncha. Kim ko'ryapti? Mana 18 656 ta. Do'stlar, xayr.